Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Jonxon hamda endilikda kelinimiz Rano xon. Mana shunday baxtli kuningizda sizlarga ulkan baxt, beqiyos orzular, cheksiz muhabbatga ulkan baxt, beqiyos orzular, cheksiz muhabbat hamda yosh oilangizda tinchlik farovonlik tilab qolaman. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin. Ila Saidjon xonning eng yaxshi ko'rgan xolajonisi Zarin Semitinova. Ilohim shu baxt kunlaring muborak bo'lsin. Qo'shganing bilan qo'sha qaragan. Baxtli taxtli bo'ling jonim bolam. Ilohim keyingi yillarga mana jonam ketganlarday alla bolam deb ikki ko'lida ham shundoq qatorda o'tirishni Allohim nasib aylasin. Ilohim sizlarni baxtingizga ko'z tegmasin. Sizlarni baxtinglarni ko'rib biz yayrab yashnab yuraylik. Ilohim hamisha bir biringlarni ko'rganinglarda shunday mehr bilan qarash hech qachon so'nmasin. Biz hamisha duodamiz. Rabbina atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan qina azobannar. Baxtli